Арсайку. Сал қолды е. Жоғарым шығып кетті деді. Офсайд мана, офсайд болып тұр. Күзетеміз, күзетеміз. Азгина қолды бақты. Бітті гол ұрыш керек, бітті гол ұрыш керек. Ошырса итер. Бұлар кәнгі, бұлар кәнгі. Вақт, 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 вақт. Қошы берілген вақтым түгәді. Түгәді болды. Бұл ұрып қоймасы болды енді, ғаны жама. Аз кенеп, бұл мәге... Түгәді енді. Ана болды. Ана болды. Бұл мәрміз. Мен сен кәйт өтім бүйт әтті, доғры мә? Дұрды. Яқшым сен әтке жама кетік кән. Қошы берілген вақты оқырында ұлды. Сенді қара, доғры. Кәфіксен қарқара өзгәрші ұлтақ. Вайдат, вайдат. Мон қара, мон қара, мон қара. Бірге алты. Бірге алты. Әлі келі келі, тәрі ме? Аға. Ана. Ана ұлтан соққаны басты келді ұлтан. Әй, чүнтәкіміз пүлгі тұлады кем болды. Ана. Шүрі өжені тіріпті ол елік. Қан ол. Қан ол. Зор бол. Енді мәне қарап. Вақыт жоқ. Тез банкет үтке барып, пүлі ешелік, томаған бақыр болып. Қырылып. Ей, тоқтап тұр ортақ. Іші олайлик. Шашылым, ә? Яқшы әм, Наргиз жамағы кетіме кәнімі. Сал қос әдәшер кәм бәлі? Сен кәне бәді кәмі? Біле сән сен. Мен дәбі. Бұл. Қарап алдында кәтті-кәтті ойлар бұл. Assalomu alaykum. Keldingizmi, Davron aka? Va alaykum assalom. Qulamadingmi? Oxirgi paytlarda juda kech kelyapsiz. Yana mast holatda. Ovozingni o'chir. Seni pulingga chiyotganim yo'q. Seni ishing bo'lmasin. Unisi bilan ishim yo'qdir. Lekin uyda hech narsa qolmagan. Siz esa ertalabdan kechgacha maishatdan bo'shamaysiz. Ay, qancha pul kerak? Ha? Qancha pul kerak senga? Menga pul kerak emas. Ro'zg'orga pul kerak. Shundog'am. Onangizni puliga ro'zg'or qilyapmiz. Uyalmaysiz ham. Ey, ko'p chang'illama. Qancha pul kerakligini ayt bo'ldi. 1 million. 1 million? Hmm. Bor yo'q shumi? Men 100 million mi debman, ha? Ne bana bunu? Bazarlık giyin. Kayırdan aldıysa çünkü pulunu. Uzunmu ne giyin o? Bağını soruşturma. Çün değil mi? Kayırdan aldıysa yapman. Yani kimde karz aldıysa? Senge hayran kolaman da. Pul versem ama yok muyum? Bir mesem ama yok muyum senge? Tuğba. Tuğten. Tuğten yapman. Çüntür birim yenge. Kelin. Labay hocam. Bu Davron kecha soat nechida keldi uyiga? Tongga yaqin keldi. Yana o'sha ahvolda. Ahvoliga nima qildi? Ichib keldi-da yana. Bolalar ham shovqindan uyg'onib ketishdi. Ha endi biron joyda choyxonasi bo'lgandir-da. Ay erkak kishi ko'chani odami. Birda unday keladi, birda bunday keladi. Unisini tushunaman, oyjon. Lekin oxirgi paytlarda biroz o'zgarib ham qolgan. Tushunmadim. Nega unaqa deyapsiz? Oxirgi paytlarda cho'ntak to'la pul. Hayroman. Hech bunaqangi pul topmasdi. Ha endi yaxshi ish topdim deb aytgan edi-ku. Ay endi ishlayotgandir-da kelin. Bilmasam oyjon. Ishli odam ertalab chiqib ketmaydimi? Yo'q, bular
abet keçem uxlab keçke yakın ketadi işke. Tonga qaytib keladi yana. Ha işi şunaqadir kelin. Bilmasam oyjon, yomon yo'llarda yuribdimikan deb qo'rqaman-da. O'zi kechasi bezor o'g'rilar yuradi. Ha deb yomon gumonda bo'lmang kelin. Abu ayol degan ha deb erdan shubha qilavermaydi. O'g'lim balki o'ziga yoqqan ishni endi topgandir. Balki biron joyda navbatchilikda turgandir. İlohim shubhalarim yolg'on bo'lib chiqsin-da oyjon. Tinch yursalar bo'ldi menga. Shu 3ta bola bilan chirqillab qolmay deyapman-da. Hey do'stim. Hali men aytdiysan. Hali sen bilan katta-katta ishlar qilib, billiard bo'lib ketamiz. Ozgina kallani ishlatsak bo'ldi. Ha, o'rtoq. Yigit kishini omadini bersa bo'ldi, qolganini bir gap bo'lar, nima deding? Albatta. Ha, endi do'stim, kelib turadigan joyi bo'lsa, bu ham bitta yaxshi bo'lar, to'g'rimi? To'g'ri. Kallani ishlatsak, bizdan boy odam bo'lmaydi, do'stim. Gaping to'g'ri. Ozgina hisob-kitob qilsak, ha? Arzimagan ish, lekin katta pul. O'rtoq. Men ham yurgan ekanman ustachilik qilib, belim og'rib, qo'lim qavarib. Ha, endi o'shanda ming marta aytganman senga esingdan. Qo'y bu ishingni. Senga bo'lmaydi. To'g'rimi? To'g'ri. Mana hozir kam bo'lyapsan. Yo'q, rahmat senga. Menga shunday zo'r pul topish yo'lini o'rgatding. Bo'lmasam yurardim. Kim meni ishlatar ekan, qachon pulim olar ekan mendim. O'lma do'stim, ana endi o'zingga kelding. Ana men aytdiysan. Dangillama qilib uylarni qurib tashlaymiz. Mashinalarni hali dahshatlarini minamiz, qara ko'rasan. Faqat aytganimga xo'p deb turib, sal kallani ishlab tursang bo'ldi, endi bayoq qara. Assalomu alaykum. Davron, yaxshimisan? Yaxshi, Fazil aka, o'z yaxshimisiz? Ha, yaxshi, rahmat. Ha, nima qilyapsan? Ha, ishlarim bilan yuruvdim. Onaxon yaxshilami? Yaxshi, Xudoga shukr. Kelin, bolalar, hammalari yaxshi. Abi, ko'rinmaysan anchadan beri. Yuribmiz. Yaxshi bo'ldi ko'rib qolganim, Davron. Nima gap? Shu desang, yaqinda qurilish boshlamoqchi edim. Bu 4ta 5ta xonali bir kichiroq uy solmoqchi edim, hovlim burchagidan. Shunga puli begona bo'lmasin, qilib bersanglar bo'lmaydimi? Birikta bolalaring bor-da, birga chiqib yurardilaring. Aka, hozir ustachilik qilmayapman. Hozir boshqa ish qilyapman. Hozir biznes qilyapman aka, biznes. Yaxshi biznesing bo'lsa, omadingni bersin. Bo'lmasa, tanish-panish bolalar bo'lsa, bir gaplashib berasanmi? Ha, birorta tanishlarni ko'rsam aytarman, aka. Lekin qurilishingizga agar puldan yordam kerak bo'lsa ayting. Yordam qilamiz. Ya, Davronjon ukam, rahmat, rahmat. Sog' bo'ling aka. Yur, bir piyo choy ichamiz ukam, Marmetga. Bu yerdan boshqa joyda o'tirsak bo'lmaydimi? Ha, nimaga? Har doim o'tiradigan joyimiz-ku. Ha, endi bundan ham yaxshi joylar bor aka. O'zim zo'r joyga olib boraman. Mayli, mayli, mayli. Bir mazza o'tiramiz aka. Omadingni bersin ukam. Rahmat. Yaxshi ishlaring rivojlangan bo'lsa. Biznesingizga rivoj ukam. Bazniga sog' bo'ling. Rahmat. Ko'rishamiz. Xo'p, xo'p. Gap. Keyingi haftaga
final oyunu var. Xudo xolasa dahshat pul yutamiz. Faqat kattaroq pul tikishlik. Men hamma koeffitsiyentlarni hisoblab chiqdim. Men aytgan jamoaga pul tiksang, xudo xolasa bizdan boy bo'lmaydi javob. Bo'ldi. Tikamiz o'rta. Nima muammo? Faqat kattaroq pul tikiladi. Bu safar jiddiyroq o'yin o'rta. Xo'p, qancha? 100 ming. Ko'kida. 100 ming? Og'ayni, 100 ming kishina pul emas. Shiqilib yutqizib qo'ymaymizmi? Shuncha paytdan beri tavakkal qilib kelib kam bo'ldingmi? Yo bir marta yutqizdingmi, ha? Yo endi tavakkal qilsak yutamiz degani emas, yutqizib qo'yishimiz ham mumkin. Agar yutqizsak rasvo bo'lamiz. Menga qara. Erkak kishi bunaqa latta chaynar bo'lmaydi o'rta. Tavakkalchini ishi besh, bilasan, to'g'rimi? Undan ko'ra gapni ko'paytirmaganda tezroq pul topish harakatini qilgin. Biror marta yutqizganimizni ko'rdingmi? Yo kam bo'lyapsanmi? Chiroyli mashina, tagizda xohlagan joyingizga borib dam olasiz. Chiroyli joylarda o'tirasiz, pulingiz bor-da. Bo'ldi, og'ayni, jahl qilmasang-chi. Gaplaring to'g'ri. Lekin 100 ming kichkina pul emas-da. Undan keyin bu pulni qayerdan topamiz? Tushundim seni. Xullas gap bunday, qara, Davron. Mana bitta aka xonim bor. Xo'sh. Unda katta pul bor. Boramiz. Sen 100, men 100 olamiz. Bir hafta uzog'i 10 kunda qilib beramiz deymiz. Beradi u puli bor odam. Beradi? Xudo xolasi ikkitamiz bittada tiksak foydasi ham chakana bo'lmaydi, o'rtoq. Oy, dangillatib tashlaymiz uylarni. Ish qilib sen aytgan jamoa yutadimi? Ha, hisoblab chiqdim deyapman-ku. Ha, bo'ldi. Ey, o'shaki xoningni uyiga boraylik unda tezroq. Vaqt ham bo'qotdi. Qara, qanchalik tez-tez pulni topib, tez-tez tiksak vaqt ketyapti. Foyda ham shunchalik katta bo'ladi. Koeffitsiyentlar o'sib boradi. Ketdik. Bo'pti. So'ng. Botir akam kerak edi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, Botir aka? Sizlar yaxshi. Rahmat. O'z yaxshimisiz? Bolalar yaxshi. Rahmat. Siz mashinani sotmoqchi edim, shunga sizga sotsam degandim. Bo'pti ukam. Sen aytgancha bo'la qolsin. Xo'sh. Mashinani qanchaga narxlaysan? Qimmat aytishga ham xijolat bo'lamiz. Odobli bola ekansan-u. Xijolat bo'lar ekan. Nech pul deysan? Shu 20 ming bersangiz yetadi aka. Aniq yetadim. Ha. Yaxshi. Men bolaga aytaman. Hujjat hujjatini to'g'irlab, pulini berib yuborishadi. Botir aka, agar iloji bo'lsa, yana 5 daqiqa vaqtingiz olsam. Odobli bo'lligi bizani vaqtimiz bor. Gapir. Rahmat aka. Haliga yangi ish boshlayotgandim. Shunga 100 mingcha kerak edi. Aniqroq gapir. 100 mingchami, 100 mingmi? 100 ming aka. Bir haftada qaytaraman. Qaytara olasam? Qaytaraman aka. Hamma foizlar bilan birga qaytaraman. U bola. Biz foizga ishlamaymiz. Biz xizmat haqqi olamiz. Tushundingmi? Zo'r aka. O'sha hamma xizmat haqqilari bilan birga qaytaraman. Albatta qaytarasan, ukajon. Bo'lmasa mana u akang bilan gaplashasan. Tushundingmi?
Çınarlı aka. Bunda ruhsat. Xo'p aka. Rahmat. Kuzatib qo'y. Yok ki bu da penaltı yok. Kosu korman onu. O yolge teymadı ki kanaka penaltı. Bazursa yutkuzamız. Vaktan tügeldi. Ona! Şunca pule. Senge aittim. Şu camoga tikmeyle gittim. Qayerdan bilib o'tiribman men. Mana har doim ham sen aytgan jamoa yutmas ekan-ku. Uch kerak edi-da. Uch shi kerak edi. Yo'q, joydan penalti. Voy boshim og'rib ketdi-ya. Tugadi voy. Bo'ldi, tamom bo'ldi. Shuncha pula. Bahora. Bahora. Chaqirdingizmi? Ha. Nima bo'ldi, tinchlikmi? Tinchlik emas. Ishlarim orqaga ketdi. Menga qara. Uyda yana qancha pul bor? Hammasi shu. Bundan tashqari yana qancha pul bor deyapman? Boshqa pul yo'q. Ugh, nega yo'q? Nima bo'ldi, tinchlikmi? Gapirsangizchi tushuntiribroq. Ko'p savol bera olmasangchi. Bu pul yetmeydi, çünkü mi yetmeydi? Nimaga yetmeydi? Oh. Nimaga kerak o'zi? Hozirgina aytdim, savol beraverma. Ey qara. Tillalaring bor-da, bor olib chiq. Tillalarning hammasini sotib ro'zg'orga ishlatganmiz axir. Qo'lingdagi nech? Yech, yech. Yo'q. Okay. Buni sotmaysiz. Buni xosiyati yomon bo'ladi. Bahora, ber dedim senga. Yo'q. Bahora. Doron aka. Doron aka, sotmang deyapman. Doron aka. Doron aka. Doron aka deyapman sizga. Botir aka. Bu yarmi. Na, o'g'il bola. Qolgani qani? 15 kunda qaytaraman degandingku. Uzr Botir aka, shunaqa bo'lib qoldi. Ishimiz ozgina yurishmay qoldi. Ey, aqlli. Botir aka, menga bir haftaga muhlat bering. Hammasini qaytaraman. Erkak bitta gapiradi. Aytganini bajaradi. Muhlat so'ramasdan. Shunaqa bo'lib qoldi-da, Botir aka. Iltimos, bir hafta muhlat bering, hammasini foizlar bilan qaytaraman. Ey, o'g'il bola. Men senga o'tgan galam aytgandim. Biz foizga ishlamaymiz deb. Biz xizmat haqqi olamiz. Uzr aka. Uzr. Muhlat o'tgandan keyin xizmat haqqi 100 emas, 200 bo'ladi. Nima? 200? O. Namuncharanging oqarib ketdi.
Botir aka. 200 juda ko'p-ku. Ukam. Bu biznes. Tushundingmi? Buni chidaganga chiqargan. Tushundim aka. Tushundim. Agar bu galam vaqtida qaytarmasang, odamlarim sen bilan boshqacha shug'ullanadi. Gapim tushunarlimi? Tushunarli aka. Endi bo'shsan. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Akbarxon aka, yaxshimisiz? Lozimsa men aytgan shartlarga. Akmalxon aka, siz narxni juda past ko'rib-yoryapsiz. Bank ham 80 mingga baholadi. Siz 50 mingga olaman deyapsiz. Unchalik zarariga sota olmayman-ku Akmalxon aka. Biz uka 30%ga ishlaymiz. Xohlasang texnika ol, xohlagan narsangni ol. Naqd pulga 50 ming bo'ladi uka. Akmal aka, siz meni tushuning. Menga hozir pul juda ham kerak. Lekin hech bo'lmasa 70 qiling. 70 dan kami kam. Uka, men senga yordam qilay deb shuni aytib aytdim. Bo'lmasa o'zing bilasan. Sal insof qiling aka. 80 dan 30% yutqizsam, uyimni qayerdan topaman? Uka, navigator degan narsa chiqqan. 5 sekundda uyini topib boradi uka. Birov o'laman desa siz kulaman deysiz Akmalxon aka. Bo'pti. Sizniki emas, meniki emas. 60 qiling. Iltimos Akmal aka. 60 emas, mayli 55 beraman. Akmal aka, men 10 ming kechdim. Iltimos siz ham 10 ming keching. Keling aka. Mayli uka, 60ga kelishdik. Bilasan-da, kredit seni bo'yningga. Men pulni beraman, o'yindan chiqib ketaman uka. Akmal aka, shosh turgan. Iltimos pulni olib chiqib bering. Mayli uka, pul uyda, uyda beraman uka, yur. Buni yarami qani? Bori shu. Shuni ham olib beraylik. Yarimi bo'lsa ham Botir akadan qutulaylik. Nima yana bir umr mardikor bo'lib ishlamoqchimiz? Endi nima bo'lsa ham jonim omon qolsa bo'ldi. Botir akan odamlarni ko'rdingmi? Qo'ldan har balo keladi ularni. Juda yuragidan ham bor ekan va yigitni guli. Buni chidaganga chiqargan. Bo'ldi, orqaga qaytish yo'q. Borini tikamiz. Yutqazib qo'ysak-chi? Va endi o'rtoq. Endi bir shunaqa bo'lib qoldi-da endi. Bu safar aniq yutamiz. Men har tomonlama, har bitta qarichigacha, har bitta koeffitsientini nuqtasigacha o'rganib chiqdim. Bilmadim. Ishonish qiyin. Mana qara do'stim. Ham qarzdan qutulamiz. Ham pul ishlab olamiz. Bilmadim. Menga qara. Bir umr mardikor bo'lib ishlab qarz qaytarmoqchimisan? Yo'q, lekin xullas o'zing bilasan. Men o'zim ham pul tikaveraman. Bo'pti, omon bo'l. To'xta. O'tir. Gapir. Aniq ishonching komilmi? Ha. 100%. Bo'pti. Nima bo'lsa bo'ldi.
Men ham tikaman. Ana endi o'zingga kelding. Niyatni yaxshi qil. Ketdik. Ketdik. Bo'ldi, tugadi. Yutqizdikmi? Yutqizdik mana. Nima bo'ldi endi? Shuncha pulga tushdi. Mana tikaman dedi, tikaman dedi. Endi qanday qaytaramiz buni? Kaçı pula? Şimdi kandı kaydıramaz. Şunca pul geçti. Senge ayıttım, obor verelim dedim. Obor verelim şu pulda dedim. Bana ne bu? Uyunu satmasak bu meyde ayı enemeki düşünmeyemsiniz. Ağır uyunu satsak köçe dokalamız ki oğlum. Oylap gəpir yapsam mı? Doğru neke. Uşta bala bilen kayırge boramız. Enemeki düşünmeyizler ha. Uyunu satmasak bu meyde ayı. Pulunu abar vermesem bu meyde. Tezrak abar versin gerek. Nege bu meseken? Ağır işlep karızlarını uzarsan bolam. Ayı. İşlep karzini uzasan deysiz. Bu küçükine pulamaz. Bunu biznes deyişed oye. Biznesin şuna kabuladığın bası ilahım uçsun bunda biznesinge. Ahir meni oylamasayın, gelinini oylamasayın. Hiç bulmasa uç narazide farzanini oylasayın bu miydi mi? Nainsaf. Oye, nimege çüm yapsız. Eğer pulunu abar vermesem. Meni öldürüşed, üçün hepsi bu öldürüşed. Doğran aka, kim o'ldiradi? Nimaga o'ldiradi seni? Oyjon, o'zingizni bosing. Oyi? Oyjon? Voy, oyjon, nima bo'ldi sizga? Doğran aka! Ana sotay pulni hammasini olib keldimi? Hammasini to'p keldi, Botir aka. To'p kelmaganda ham jigarni so'ra olardim. Ey! Hisoblik qilishga shoshma. Bu kalleyini işletmiş kıl. Kayırdan taptı o şunca pulunu. Üyünü sattı hake. Şuna kadigin. Üyü tapıladı. Üyünü satıp tıkı. Canını maz. Tapıp gelir aslamadır hake. Siz daha hassız. Hey. Yalaqlik qilavermagin. Tag'in o'zing pul multikib yurmayapsanmi ish qilib? Yo'q, ahmoqman men pul tikib. Bilib qo'y. Bu dunyoda doim qimor o'ynagan yutqizadi. Qimor o'ynatgan hamisha yutadi. Tushundim aka, tushundim. Ana u Avsarga o'xshagan 5-10 tasini topib kelsang, sen ham xizmat haqing oshadi. Buradagi. Tushundingmi? Tushundim. Endi bor. Mijozlarni ko'paytir. Xo'p. Xo'p bo'ladi.